Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnelhamdülillahi nehmaduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruhu. Ve na'udu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati amalina. İnnehu men yehdihillahu felamudillelah. Ve men yudlilhu felahadiyelah. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike lah. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Sallallahu aleyhi ve ala alihi ve sahabatih. وَمَنْ اِحْتَدَى بِهَدِهِ اِلَى يَوْمِ الدِّينِ سُمَّ اَمَّا بَعْدِ Nazihat Suresinin 18. ayetinde Allah dedi. فَقُلْ هَلْ لَكَ اِلَى اَنْ تَزَكَّى وَاَهْدِيَكَ اِلَى رَبِّكَ فَتَخْشَى فَأَرَاهُ الْآيَةَ الْكُبْرَى فَكَذَّبَ وَعَصَى ثُمَّ اَدْبَرَ يَسْعَى Allah Musa Aleyhisselam geyitti ki, sen onge ayet, sen poklansayın, neme deysen, men seni Rabbinge yollesem, sen ondan qo'rqsang. Shunda u Musa unga büyük oyatni mo'jizani ko'rsatdi. U bo'lsa yolg'on deb osib bo'ldi. So'ngra teskari qarab yugurib ketdi. Va Shuora surasining 15-17 oyatlarida Alloh Musa va Harun alayhisalomlarga aytadi. Fazhaba bi ayatina inna ma'akum mustami'un fa'tiya fir'auna faqula inna rasul robbil alamin. An arsil ma'na bani Isroil. Ikkalinglar oyatlarimiz bilan boringlar. Albatta biz sizlar bilan eshitib quloq solib turuvchidirmiz. Firavunga boringlar. Unga aytinglar, biz Robbul alaminning elchilarimiz. Bani Isroilni biz bilan qo'yib yubor. Yana shu Shuora surasining 23-24 oyatlarida Qala Fir'aun wa ma rabbul alamin qala rabbus samawati wal ardi wa ma baynahuma in kuntum muqinin. Fir'aun aytdi, u nima edi rabbul alamin? Musa aytdiki, u samovat, yer va ularning orasidagi narsalar robbisidir, agar ishonuvchi bo'lsanglar. Yana shu suraning 34-35 oyatlarida keladi. Qala lil mala'i hawlahu inna hadha lasahirun alim. Yuridu an yukhrijakum min ardikum bi sihrihi famadha ta'burun. Firavun atrofidagi jamoatga aytdiki, albatta bu bilimdon sehrgar ekan, ya'ni Musa alayhisalom. Bu sizlarni sehr bilan yurtingizlardan chiqarib yuborishni istayapti. Nimani buyurasizlar? Yana shu Shuora surasining 38-chi oyatida keyin aytadi, fajumi'as saharatu li miqati yawmin ma'lum. Ana shunday qilib sehrgarlar ma'lum kunning va'dalashilgan vaqtiga jamlandilar. Bugun 14 mart 2023 yil Toha surasining 3-chi bo'limini o'rganamiz. Bunda Musa alayhisalom va Firavn o'rtasidagi hodisalar, Musa alayhisalom Firavnga yumshoqlik bilan da'vat qilishlari va unga borib da'vat qilishda Alloh u kishi va akasiga tasalli berib, xavotirlanmasligiga, qo'rqmasligiga buyurgani. Firavundan Bani Isroilni qo'yib yuborish so'rashlari, Firavunning bunga javobi, Musa alayhisalomning mo'jizalarini sehrga yuyishi, inqilobga chaqirishlikda tuhmat qilishi, sehrgar deb keyin sehrgarlarni chaqirib munozara qilishi mavzulari. O'tgan darsda 42-chi oyatga to'xtagandik. Alloh Musa alayhisalomni aytdiki, "Men seni o'zim uchun yaratdim." Keyin izhab anta va akhuka bi ayati va la taniya fi zikri. Sen va akang oyatlarim bilan boringlar, zikrimda bo'shashmanglar. Oyatlarim bilan boringlar deganda shar'iy oyatlar ham, ya'ni Allohning buyruqlari, kavniy oyatlar ham, ya'ni Musa alayhisalomga berilgan mo'jizalar ham kiradi bunga. Ikkalasi ham oyat deb nomlanadi. Muhimi botilning qarshisiga odam qurollanib chiqish kerak ekan. Xoh moddiy bo'lsin, xoh ma'naviy qurol bilan bo'lsin. Bugun ba'zi bir johil musulmonlardek kafan ko'tarib, tishtirnog'i bilan qurollangan dushman oldiga chiqarib olinmaydi. Oyatlar bilan, shar'iy va kavniy oyatlarni tutib, botilni, tog'utlarni oldiga chiqilinar ekan. Keyin aytdiki, "Mening zikrimda bo'shashmanglar." Zikrdan birinchi maqsad Allohni zikr qilish, ya'ni subhanalloh, alhamdulillah, Alloh akbar kabi zikrlar. Undan chiqadiki, da'vatchi odam zokir bo'lish kerak. Chunki hislul mu'min, zikr da'vatchi musulmon odamning qal'asi deyiladi. Ana shu zikr bilan biz botil ahlidan, shaytonlardan, insu jindan himoyalanamiz.
Tongi tungi zikirler, Allah'ını hefzini bir edigen zikirler, hammasi şunu astiga kiradi. Firavundek bir zoravon tog'utni oldida albatta zikir bilan ham o'ylanish kerak edi. Shuning uchun Alloh zikrimda bo'shashmanglar dedi. Bugun ko'pincha insonning boshiga balo kelishligida ham zikrlarga beparvolikdan shunaqa bo'lib qoladi. Masalan, tongi zikrlar aytilgan, tungi zikrlar ana o'shanda Allohning hifzida bo'lish va'da qilingan. Agar o'shandan keyin balo kelsa ham insonga bu Allohning rahmati bo'lgan bo'ladi. Aks holda inson Allohning rahmati bo'ldi menga deyish qiyin. İkincisi zikirden maksat davat. Zikrimde bo'shashmanglar deganda davatda bo'shashmanglar. Çünkü Firavun kabul qilmasligi aniqdi. Bu davatçının hafsalasini so'ndiradi. Hiç kim uning gapini kabul qilmasligi, istihzo qilishi, tahdid qilishi. Tabii buni ortidan inson bo'shashadi. Ana shuning uchun Alloh avvaldan ta'kidlayapti bo'shashmanglar. Mening zikrimda zaiflik qilmanglar degani. Demek ki hiç kim cevap vermeyen takdirde hem davet kılış gerek. Bu insanın hafsalasını söndürmesi gerek. Yine etti, İzhaba ila Firavuna innehu tağa. Firavunge ikereyler bariler, elbette o tuğyonge gitti. Bunun okşagen ayette yukarıda hem, 24. ayette hem, aynısını ottik. İzhab ila Firavun innehu tağa degendi. Demek ki bu tekrarlarını yaptı yani. O 24. ayette kilgene, Musa aleyhisselam bilen Allah birinci mülakat kıretken payda deydi. Bu 43. ayette kiliyotken akası bilen ikerilerge vahiy kıyken payda deydi. Şunun için bu tekrar emez. O başka vaktidir, bu başka vakt. Bundan alınırken faydaları da o şey 24. ayet tafsirde yapardık. Yani davat asasen tipedeki tağutlarge karatılış gerek. Bu mazlum halka gene çıkıp onun başından izler miydi? Allah'dan korku takva kıldı. Karanlık takva kıladı. Tipası da tağut durgen bu. Elbette bu onlar gene hücce çıkarıp bir şeymez. Bir takva olayık. Lekin onlar da boyundan kişilerini alıp yordam veriliş gerek. Takva kılışlı gibi. Bunun için birinci orunda tağut davet kılış gerek. Çünkü hem Firavun'a var o tuğuyonga gitti de yaptı. فَقُولَ لَهُ قَوْلَ لَيِّنًا لَعَلَّهُ يَتَذَكَّرُ اَوْ يَخْشَى İkeneyler onge yumuşak gap gapiringlar. Şayet o isletme olar ya ki korkar. Yaxşı gap bilen ilan ilden çıkar deydi. Yomon gap bilen kılıç kınından çıkardı. Yani şunun üçüden Firavun'un oğlu gibi olup ikeney yani Musa ve Harunlar yumuşak gap gapiringlar diye. Yahya ibn Muaz rahimahullah şayette o kısalar yığılıp ayterkenler. Allah'ım bu senin yumuşaklığın men ilahman degen adamga şunchalik yumuşaklıkka buyuruyorsan. Yani Firavun'u davet kılıçta. Men ilahman degen o. Şimdi sen ilah degen bendenge kendi ham yumuşak bularken sana degenler. Bu men Ali Rabbinler men degen adamga yumuşaklığın bosa. Subhane Rabbiyel A'la degen adamga yumuşaklığın kendi eken. Yani şunçalik ma alimtu lekum min ilahin gayri degen Firavun. Sizlerge men uzumdan başka Allah'ını bilmeyim ben degen. Ana rabbukumul a'la min men en büyük Rabbinler degen. Hem uluhiyyetini hem rububiyyetini dava kıyken şu tağut zalimge şunaka yumuşak yapır deyip Allah. Şimdi bir bende mumun bulup Allah'a la ilahe illallah deyip dursa. Subhane rabbiyel a'la deyip dursa. Unga tasavvur qilavering Allohning yumshoqligi, rahmati qanaqa. G'azzali rahmatulloh shoyatning tafsirida aytadilar. Agar Haq subhanahu taolo himoyani va'da qilgan payg'ambargaki Firavnni jig'iga tegmasdan yumshoq gapirishni buyurgan bo'lsa, boshqalar ularga himoya hech kafolat berilmagan batariqa alo yumshoq gapirin bu zolimlarga murojaat qilish kerak deganlar. Ya'ni o'zingcha borib podshohga osmondan kelib gapirib, keyin boshingga bir balo kelsa, o'zingdan birdaniga mazlum yasab, o'zingdan Yusuf alayhissalom qo'yib olib, bunaqa qilma. Avval sen ishni eshigidan bor. Senga hech kafolatdan berilmagan asrab qo'yamiz seni deb. Holbuki kafolat berilgan Musa alayhissalomga ham ana shu aroyiga cho'p tiqmasdan yumshoqlik bilan gapirib, sabablarni tutish buyurilgan bo'lgan.
Endi bugun kim bunaqa qilib sabablarni tutmasdan osmondan kelib gapirib jig'iga tegsa zolimni, keyin unga bir balo qilsa u o'zidan olib kelishligi kerak bu odam. Bu eshigidan kelmadi ishdi. Mana bu gap ko'pincha shaytonning ikki shohasi bo'lgan xavorij murjiyalarida uchratiladi. G'ulu ahli xavorijlar ular podshohlarga osmondan kelib gapirib, xuddiki iymonga kelma, amal qilma, Qur'onga ergashma degandek jirkiydi ularda. Keyin mana shu sababdan o'zlarini ham boshga balo olib kelishadi, o'zlarini keyin ular mazlum deb o'ylaydi. Bu tomondan murjiyalar bo'lsa, ular musulmonlarga shunaqa osmondan kelib ularni oyoq uchida ko'rsatib gapirib, keyin ular yana haqqa yurishini istaydi. Ya'ni ular nazarda tutgan yo'lga yurishligini demoqchiman. Bunaqangi qo'pol muomala bilan hech kim yurmaydi. Botil ahli ham haqqa qaytmaydi. Yoki o'sha botil ahli o'zini haq deb o'ylasa ham, o'sha haq yo'liga botil degan odamlardan bunaqangi qo'pollik bilan chaqir bo'lmaydi. Alloh taolo Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga aytgan: "Fabima rahmati minallohi lintalahum, walau kunta faddan ghalidal qalb lam faddu min hawlik." Allohning rahmati bilan odamlarga yumshoq bo'ldingiz. Agar qo'pol qalbi qattiq bo'lganingizda atrofingizdan qochib ketardilar degan. Demak, da'vatdagi gaplar to'g'ri bo'lgan taqdirda ham yetkizish noto'g'ri uslubda bo'lsa, atrofingizdan odam qochib ketargan. Keyin siz yuraverasiz, ha, o'zi haq ahli kam bo'ladi, haqda ayt butun dunyo senga dushman bo'ladi deb. Holbuki uslubingiz noto'g'ri bo'ladi, gapingiz to'g'ri bo'lgan bilan. O'zi insonlarga qarasangiz, mana jasadni davolash paytida dori achchiqligi uchun unga ustiga shirinlik qo'yib beriladi-ku. Ana shunga o'xshab haqiqat achchiq. Uni uslubingiz bilan battar zahar qilmasligingiz kerak. Uni ustini shirinlik bilan taqdim qilishingiz kerak. Qurtubi rahmatulloh ham bu oyatning tafsirida shunga o'xshash gapni aytadilar. Yumshoqlik quvvati bor kishiga va saqlab qo'yilgan kishiga va'da qilib buyurilyapti qarang. Ya'ni mana Musa alayhisalom quvvatlari bor, saqlab qo'yilganlar. Endi Alloh kishiga asma'u va aro, men sizlarni eshitib turibman, ko'rib turibman degan. Himoyamda sizlar degan. Endi bizga o'xshaganlar batari qalo bu sunnatni tutishimiz kerak deganlar. Ya'ni yumshoq gapirish sunnatini. Shunda maqsad hosil bo'ladi. Ya'ni ham hujjat qoyim bo'ladi, ham biz o'zimizga zarar kamroq bo'ladi. Endi bu yerda faqat bir nuqta bor. Unga albatta ta'mih berishimiz kerak. Yumshoqlik asoslarda emas, uslubda bo'lish kerak. Mohiyatda emas, kayfiyatda bo'lish kerak. Bu ikkala narsa o'rtasida katta farq bor. Bugun mana saroy mullalar mana shu gaplarni noto'g'ri tushunib, yumshoq gapirish kerak deb asoslar mohiyatni yumshatib tashlaydi zolimlarga. Ya'ni ular go'yoki amal qilmasa ham bo'laveradi, ular yerdagi Allohning soyasi, podshohga gapirish mumkin emas, mana shunaqa qilib tashlaydi. Bu Musa alayhisalomning yo'li emas. Uslubda yumshatish, kayfiyatda yumshatish degani, ya'ni haq gapni odamga bir og'ir botmaydigan qilib, lekin haqiqatligicha aytish degani. Ulamolar bu Musa alayhisalom Firavunga yumshoq gapirgani qanaqa bo'lgan deganda, asosan 3 xil tafsir aytishadi. Birinchisi, Firavunga borib, "Ey tog'ut" demasdan, "Zolim" demasdan "Ey Abu Fulon" deb gapirganlar. Ana shu mohiyatda emas, uslubda yumshatish degani. Abu Fulon deb kunyalab gapirish, ya'ni hozirgi zamonda o'zining mana istilohlari bor. Mayli Abu Fulon demang. Palonchayev deyiladi masalan. Yoki prezident deyiladi masalan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Azimur Rum dedilar-ku. Heroqulga. Kalbur Rum demadilar, Rumni kuchiga. Tog'uti Rum demadilar, Rumni tog'uti. Ba'zi g'ulu ahli bugun mana shuni talab qiladi da'vatchilardan. Nimaga tog'ut demayapsan deydi. Nega zolim demayapsan deydi. Ha, nasihat agar maqsad bo'lsa, unaqa qilib tog'ut dedi, zolim dedi deb gapirilmaydi, aksincha. Uni o'zlarini ulardagi ehtirom bo'lgan gaplar bilan gapirib murojaat qilinar ekan. Ibn Abu Hatim rivoyat qiladilar Ali roziyallohu anhudan. Musa alayhisalom Firavunga borib, "Ey Abu Murra" deb murojaat qilgan ekanlar. Uning o'g'li Murra degan ismli bolasi bo'lgan deydilar. Mana shundan keyin ulamolar kofirlarni kunyalab gapirish joizligini olgan. Kunyalab degani ana shunday erkalatib gapirish. Da'vat paytida ya'ni.
Biz daim etmemiz. Cihat siyaseti gibi bunu karıştırıp yuvarmaslık gerek. Mesela Harun Raşid, Rum imparatorlar gibi, Kelbir Rum de mektup yazgın, Rum ne küçük gidip, o cihat da bugün. Ama davatta hiç kaçan buna kanka kupol üstü yapılmaydı. İkincisi, Musa Aleyhisselam Firavun gibi müşahalıkları, İbn-i Cavzi Rahmetullah ettirdiler. Onge Musa Aleyhisselam iman kiltirsen tahtin abadi uzinde kaladı degenler. Ve bu dünyada hali. Ahirette ise abadi mülk cennet buladı senge degenler. Ve hiç yukalmaydigen, karmaydigen yaşlık biriladı senge. Aytishlaricha u yoshlikka qiziqqan u. Hamma o'zi podshohlarni, boyvachchalarni siyratida bu narsa kuzatilmadi. Qargiz kelmaydi, hech o'lgiz kelmaydi. Doim shu qirsillab yurgiz keladi. Shuni bilgan Musa alayhisalom unga shuni yumshatib gapirganlar. Sen iymon keltir, sen shu orzuingdagi abadiy mangu yoshlik va mangu podshohlik senga bo'ladi deganlar. Jannatda ya'ni. Va dunyoda ham taxtinga hech kim teginmaydi. Ammo Firavun mana shu gapga yumshab turgan joyida deyilgan. Harun kelib keyin seni aqling bor deb o'ylardim men. O'zingni bitta qulinga shuncha sen ta'sirlanib qolyapsanmi? Robbilikdan qullikka tushmoqchimisan? Mana men seni yoshartirib beraman deb Firavunni soch-soqolini qoraga bo'yab, kimyoviy narsalar bilan uni yoshartirmoqchi bo'lib, ularda rivojlangan bo'lgan bu. Mana shunaqa qilib keyin o'ldan o'rgan deyilgan. Ana shuning uchun soch-soqolni bo'yash bizni ummatda karih sanalgan. Sabab odam o'zini Firavunga o'xshatib yosharishni istash, o'lishdan qo'rqish, qarishdan qo'rqish degan. Maqsad Musa alayhisalomni mana bu usulda da'vat qilganlardan chiqadiki, podshohlarga inqilobchimiz degan hisni bermaslik kerak. O'zi hech qachon biz inqilob uchun da'vat qilmaymiz. Uni taxtini olib qo'yish uchun da'vat qilayotgandek qilgan his bermaslik kerak. Masalan, muxolifatlarga qo'shilib olib, har xil partiyalarga, siyosiy bir jamoatlarga qo'shilib olib, xuddiki maqsad taxtdek qilib ko'rsatish, bu hech qachon haq da'vat deb yo'lmas bu. Bunda har qanday podshoh o'ylaydi, bularni maqsadi taxt deydi. Uchinchi ko'rinishi Naziyat surasida aytilgan tarzda yumshoq da'vat qilganlar deyilgan. Mana Naziyat surasining oyatini o'qidik mavzu bo'ldi. Faqul hallaka ila antazakka va ahdiyaka ila robbika fatakhsha. Sen borib mana shu sutni gapirdi Alloh Musa alayhisalomga. Nima deysan? Poklansang, men seni Robbingga yo'llab qo'ysam, qo'rqsang, ya'ni qilmas taklif tarzida da'vat qilish. Qilma deb emas, taklif tarzida qilma deyish. Bu ikki uslub o'rtasida farqi bor. Bir odamga borib palonday qil, palonday qilma deb osmondan kelib buyruq qilish yoqmaydi. Nima deysiz, mana shunday qilsak? Nima deysiz, mana shu ishni qilmasak yaxshi bo'larmidi? Ana shunaqa tarzda gapirgan. Muhimi qanaqa bo'lsa ham ana shu uch xil uslubni birida yumshoq gapirishlikni Alloh buyurgan bo'lgan. Endi savol tug'iladi. Bu yumshoq uslublarda hech qaysi baribir foyda qilmadi-ku. Ko'pincha mana shunaqa yumshoq uslublarda gapirsangiz, ba'zi johillar kelib sizni ha, sen ham deydi, podshohga yoqing kelib qopti-da deydi. Ha, keyin agar buni foydasi bo'lmasa, istehzo qilib, mana nima bo'ldi endi shuncha unga deydi, laganbardorlik qilib yumshoq gapirganing, nima foydasi bo'ldi deydi. Sizga savol, ana shuncha yumshoq gapirishlar, ularni til bilan aytganda laganbardorlik bo'lsa, shuni befoydaligini Alloh bilganmi yo'qmi? Bilgan. Shunga qaramay buyurdimi? Demak, biz qandaydir narsaga erishish uchun qilmaymiz buni. U Alloh taolaga borib, bizni sababchi demasin. Mana shu menga qo'pol gapirdi-da, men shuning uchun iymon keltira olmadim. Men hech kimdan bunaqangi qo'pollikni eshitmaganman-da, men o'rganib qolgan bo'lganman yaxshi muomalaga. Mana shu menga yumshoqroq gapirganda ehtimol men qabul qilardim desa, keyin Alloh sizni turg'izsa, men senga shunaqa qo'pol gapir deganmidim desa, nima deysiz? O'zlaricha ular kofirga baroat, zolimga baroat deydi-da, Alloh buni muqobilda yumshoq gapirishdan buyurgan, ertaga seni turg'izib, senga shunaqa qil deganmidim desa, nima deb javob berasiz? Zolimni da'vat qil degandek Alloh, xuddi shuningdek mana bu narsani ham buyurgan, yumshoq gapir deganda ham. U qanday javobi bo'lsa, zolimni da'vat qilmaslikdi. Qo'pol qil da'vat qilishdan ham xuddi shunday javobi bor. Qanaqa javob berasiz? Demak, biz u nimagadir erishib qolish uchun emas,
foydasi bo'lsin, bo'lmasin undan qat'iy nazar, u Alloh huzuriga borib bizni sababchi qilmasin. Ana shu uchun bu narsani qilamiz. Alloh ham bilganda bu hech foydasi yo'q ekan. Lekin shuning uchun shunga qaramasdan baribir yumshoq gap gapirdi. Endi yana bir narsa bor. Agar yumshoqlik foyda bermasa, targ'ib, ya'ni foyda bermasa, keyin tarhibga ham o'tiladi albatta. Ya'ni qo'rqitishga, tahdidga. Unga misol, mana Musa alayhisalom yumshoq gapirganlardan keyin kor qilmagan, keyin qattiq gapirishga o'tganlar. Mana hozir oyatda keladi. Annal azaba ala man kazzaba va tawalla. Kim yolg'on desa da'vatni, bosh tortsa unga azob bor deydilar. Tahdidga o'tdilar mana. Va yana har boshqa oyatlarda keladi. Va inni la'azunuka ya fir'aun masbura. Men seni halok bo'lgan deb o'ylayman ey fir'aun deganlar. Sen tamom bo'lding, halok bo'lding o'zi deganlar. Bunga o'xshash yana bir oyat masalan. Va la tujadilu ahlal kitob illa billati hi ahsan illa allazina zalamu minhum degan. Ahli kitoblarga chiroyli muomala bilan bahs qilinglar. Magar zolim bo'lganlari ulardan bundan mustasno deydi. Ya'ni zolimni hadini bildirib qo'yilmadi. Hammaga maqomni o'zini gapi bor, o'zini o'rni bor ya'ni. Ki Alloh aytadiki, la'allahu yatazakkaru aw yakhsha. Shoyat u eslatma olar yoki qo'rqar. Shoyat degan gap oqibati noma'lum narsaga ishlatiladi. Zora shoyat deb. Bilamizki Alloh bir ishni oqibatini biladi, unga ma'lum. Nimaga shoyat deb gapirgan? Ulamolar aytadiki, bu Musa va Harun alayhissalomlarga nisbatan. Ya'ni ularga nisbatan noma'lum taqdir nima bo'lishi. Shuning uchun zora foydasi bordir deb ularni zihniga ko'ra gapirilgan. Bundan hikmat shuki, ular toki hafsalasiz bo'lib qolmasin. Agarda avvaldan Alloh foydasi yo'q baribir Firavunga desa, bu hafsalani sundiradi. Nima gap boryapmiz unda da'vat qilyapmiz. Ichimizda mana shunaqa odamlar bor. Da'vat qilaman deb turgan odamni oldiga borib, foydasi yo'q deyuradi. Foydasi yo'q, Alloh ham bilgan mana foydasi yo'qligini. Lekin bunaqa qilib da'vat qilmoqchi bo'lgan odamning hafsalasini sundirilmaydi. Ha, o'zicha bilibsiz, foydasi yo'q ekan. Demang, shoyat foydasi bo'lar deb qo'yavering. Alloh ham mana bilib tursa-da foydasi yo'qligini, lekin o'sha da'vatchilarning himmatini oshirish uchun shoyat foyda qilar degan. Buni Ibn Jauziy rahimahulloh shunday tafsir qilganlar. Ikkinchi tafsiri, shoyat deganda Alloh Qur'onda albatta amalga oshishi kerak. Bu Ibn Abbos roziyallohu anhudan kelgan. Qur'onda qayerda Alloh asa la'alla desa albatta u amalga oshadi deganlar. Va Fir'avnda ham u eslatma olishi, qo'rqishi amalga oshdi. Faqat qabul bo'lmaydigan paytda. G'arq bo'lgan paytda amantu annahu la ilaha illa allazi amat bihi banu isroil degan. Men Bani Isroil iymon keltirgan ilohdan boshqa iloh yo'qligiga iymon keltirdim degan esladi Musa alayhisalom gapligini, haqligini. Lekin foydasi yo'q paytda esladi. Muhimi esladimi? Esladi. Demak, Alloh Qur'onda bir narsani shoyat dedimi, albatta bo'ladi u. Endi ayting, agar Musa alayhisalom shu da'vatni unga aytmagan bo'lganlarida keyin u o'layotgan paytda eslarmidi shuni? Ana shuning uchun hujjat unga qoyim bo'lsin uchun Alloh yaxshi usulda yetkazishga buyurdi. Keyin ikki narsani birini bo'lishini Alloh shoyat deyapti. Yatazakkar aw yaxsha. Eslatma olar yoki qo'rqar. Eslatma olish bilan qo'rqishning nima farqi bor? Ibn Kasir rahimahulloh buni farqi deb aytadilarki, eslatma olish yomonlikdan qaytish bilan bo'ladi. Qo'rqish esa to'atni qilish bilan bo'ladi. Shuni Alloh aw degan so'z bilan keltiryapti. Ya'ni yo buni qilar yoki buni qilar deyapti. Bundan chiqadiki, bunaqangi zolim odamlardan bitta ish sodir bo'lsa ham katta gap. Boriga shukr, shunga ham shukr deyiladi. Ya'ni masalan, eslatma oldida yomonlik qilishdan to'xtadi. Shu ham katta gap. Hech hali to'atlarni qilmasa ham. Mana Musa alayhisalom hozir boradilarda hech bo'lmaganda Bani Isroilni qo'yib yubor deydilar. Ya'ni o'zing iymon keltirmasang. Ana shu bittasini qilish hech bo'lmaganda. Ammo qo'rqish degani bo'lsa nima? Endi u amalini qilish. U yaxshi, agar bo'lsa, bo'lmasa bittasi ham katta gap. Ikkalasini ham qilasan demagan Alloh qaning. Ya'ni qilish kerak aslida, lekin shu ikkalasini ham borib undan birdaniga talab qil demagan, bitta-bitta bo'ladi. Ikkinchi tafsir, tazakkur inson o'zining holati haqida
tefekkür kılıp, yani zikir degani uzun uzun qilgan ishlarini o'ylab, keyin ong bilan o'zini o'sha botilidan qaytish degan. Ana shuni tazakkur deyiladi. Ammo yaxsha qo'rqish bo'lsa, inson o'zini botilini aniq tushunib yetmagan taqdirda ham ehtiyot shart qo'y shuni qilmaylik deb bir yomonlik qilishdan to'xtashligi qo'rqib. Buni misolini masalan, sahobalar bilan mushriklar va ahli kitoblarda ko'rasiz. Sahobalar Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga tazakkur bilan iymon keltirdilar. Ya'ni o'ylab, fikr qilib, tushunib yetib, o'zlarining yo'li botilligini keyin dinga kirdilar. Mana shu tazakkur deyiladi. Ammo Rasululloh sollallohu alayhi vasallam masalan ahli kitoblar bilan munozara qilmoqchi bo'lsalar, ular bilan la'natmoqchi bo'lsalar, ahli kitoblar qo'rqib qochib ketardi. Yoki Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Ka'baning oldida o'tirib mushriklarni qarg'asalar, mushriklar qo'rqib qochib ketardi. Yerga yotib olishardi. La'nat uradi buni deb. Ularda tazakkur yo'q edi. Ya'ni o'zining yo'lini botilligini o'ylab fikr qilib tushunib yetish. Lekin xoshiya bo'lgan ularda. Baribir qo'rqib turgan Rasulullohdan, duolaridan. Hozir ham buni doim aytamiz, botil ahlida topasiz. Alloh jazoingni bersin. Xudodan top deb qarg'ib yotadi-da. Bo'pti. Agar nohaq bo'lsang, sen top Xudodan. Seni jazoingni bersin desangiz, qo'rqib ketadi. Ana shu nima? Unda tazakkur yo'q hozir, faqat qo'rqib ketish bor. Xoshiya. Alloh aytibdiki, shu ikkitasidan biri sodir bo'ladi debdi. Yo, o'ylab, fikr qilib, o'zini botil yo'ldan qaytadi, bu tazakkur deyiladi. Yoki hech bo'lmaganda, eng kamida sizga bir zarar berishdan qo'rqadi. Garchi iymonga kelmagan taqdirda. Ibn Taymiyya rahimahulloh shu oyatning tafsirida aytganlar, Alloh oyatda shu ikkalasini yatazakkaru va yaxsha deb vav harfi bilan aytmadi. Eslatma oladi va qo'rqadi deb. Agar shunday deganda edi, ikkalasi ham lozim bo'lib qolardi qilishi. Uni Alloh av, ya'ni yoki degan harf bilan aytdi. Yo buni qiladi yoki buni qiladi deb aytdi. Bundan chiqadiki, ulardan shu ikkalasining qay biri sodir bo'lgan taqdirda ham shu ham bir qabul qilinurardi deganlar. Bunga o'xshagan yana bir oyat bor Qur'onda, shu surani o'zida keladi, 113 oyatida. La'allahum yattaqun aw yuhdisu lahum zikra deydi Alloh. Shoyat ular taqvo qilar yoki bu unga ularga bir eslatma paydo qilar deydi. Ana shu yerda ham eslatma yoki taqvoni yoki degan so'z bilan keltirgan. Maqsad Muntamir rahimahulloh aytganlarki, inson bir odam da'vat qilganda birinchi bosqichga alhamdulillah shunga shukr to'g'irish kerak. Keyin sekinlik bilan ikkinchi bosqich paydo bo'ladi. Va hasanat o'zini keyindan hasanat keltirib chiqaradi. Hech bo'lmaganda avvalda qo'rqsa, keyin eslatma kelib chiqadi yoki eslatma olsa qo'rqish kelib chiqadi. Muhimi bitta-bitta bo'ladi shunday ergashish. Hammasi birdaniga qabul qilinib, hamma narsaga birdaniga amal qilib bo'lmaydi. Keyin Musa va Harun alayhisalomlar Allohga arz qildilar. Qola robbana innana nakhofu an yafruta alayna aw an yatgha. Ikkalasi aytdiki, Robbimiz, biz qo'rqyapmiz, u bizga haddan oshishdan yoki tog'utlik qilishligidan. Bunga o'xshash oyatlarda qasos va shuora suratlarida ham suralarda ham o'tdik. Qo'rqishni tan olish ayb emas. Qo'rqish ham ayb emas. Men qo'rqmayman deb botilga xizmat qilish ayb. Yoki men qo'rqmayman deb odam o'zini o'zi halok qilishi sabablarni tutmasdan keyin turib yurolmay qolishi ana shu narsa ayb. Qurtubiy rahmalloh shoyatning tafsirida aytganlar, o'z nafsidan Alloh xabar qilgan, Alloh yaratganidan boshqasini xabar qilayotgan odam yolg'onchi odam. Alloh inson zotini qo'rqqan narsasidan qochadigan qilib yaratgan deganlar. Ya'ni bir odam kelsa-da sizga men qo'rqmayman deursa, keyin boshiga tushganda balo qo'rqib qochadi albatta. Hech o'lguncha turib berish qiyin. Shunda bilingki, mana bu odam Alloh yaratgan fitratni teskarisini xabar qilayotgan yolg'onchi. O'zini mard qilib ko'rsatish istayotgan bir riyokor bo'ladi. Alloh insonda qo'rquvni yaratganmi, qo'rqaman deb tan olish kerak. Ayb emas bu. Musa va Harunlardan mana biz qo'rqamiz deyishgan. Ikkinchi ma'nosi oyatni biz qo'rqamiz deganlarida biz sen bizga buyurgan vazifa risolatni ado qilolmay
u bizni bir narsa qilib qo'yishidan qo'rqamiz. Demak, bunga ko'ra ular joniga xavf qilayotgani yo'q, vazifaga xavf qilyapti. Vazifa ado qilishdan noqislik qilib qo'yishlaridan qo'rqishyapti. Endi ikki narsadan qo'rqishlarini aytyaptilar. An yafruta alayna aw an yatgha. Bizga fard qilishidan yoki tug'yon qilishidan qo'rqamiz. Fard qilish nima degani? Biror narsada o'ylamay shoshilib qaror berib yuborish degani. Haddan oshib. Masalan, qadimda o'zi podshohlarda hamma biladi, yonida jallod, hozir va nozir turgan-ku. Bir narsa bo'lib qolsa birdan jallod degan. Kalla olishga tayyor turgan, hech kimdan qo'rqmagan, hech kim uni bir haydamagan, hisob-kitob qilmagan. Yoqmasa bo'ldi, kalla yuboravergan. Musa alayhissalom aytibdilar va Harun alayhissalomlar, biz mana shunaqa qilib o'ylamay, netmay, shoshib bir qaror berib yuborishdan qo'rqyapmiz. Ammo aniyatg'o degani yoki tog'utlik qilishdan qo'rqyapmiz deganda, buni aytishkanki, Allohga nisbatan haddan oshishdan qo'rqyapmiz. Demak, fard bizga nisbatan haddan oshib ketishi, tog'o bo'lsa Allohga nisbatan haddan oshib ketishi. Ya'ni Allohga nisbatan haddan oshish degani so'kib tashlashligi Allohni yoki mana aytdi, menman oliy robbing dedi. Mendan boshqa iloh yo'q dedi. Allohning haqqiga tajovuz qildi. Endi garchi bu tajovuzlar Allohga yetib bormasa-da, lekin payg'ambarlar Allohning nomi bulg'anib qolishini, ya'ni odamlarning bir ichida bo'lsa ham, Allohning nomini haqorat qilinishini istashmagan. Mana shundan qo'rqayotganliklarini aytibdilar. Bundan chiqadiki, da'vatchi odam men da'vat qilaman, keyin Allohni so'ksa ham, payg'ambarni so'ksa ham, so'kaversin, battar bo'lsin deish kerak emas. Mumkin qadar Allohni va Rasulini so'kilmaslikka harakat qilib da'vat qilish kerak. Xullas, yuqorida qarang, Alloh ikki narsani aytganda, islatma oladi yoki qo'rqadi deb. Uni muqobilda Musa, Harunlar ham ikki narsadan xavotirlarini shikoyat qilishyapti. Bizga haddan oshib ketadi yoki senga tug'yon qo'yadi. Ammo Alloh bu narsalarga kafolat berdi. Qala la takhafa innani ma'akuma asma'u va ara. Alloh aytdiki, ikkaling ham qo'rqmanglar. Albatta men sizlar bilanman, eshitaman va ko'rib turaman dedi. Aslida Alloh hammani eshitib turadi, hammani ko'rib turadi. Alloh hamma bilan birga. Ammo u umumiy birgalik, umumiy eshitish, ko'rish. Oyatda aytilayotgan birgalik, eshitishi, ko'rishi bo'lsa, bu xos birgaligi, eshitishi va ko'rishi. Ya'ni himoya qilib turishi. Firavn Allohni chizgan chizig'idan chiqa olmaydi. Uni hamma gapirayotgan gaplarini Alloh eshitib turibdi. Alloh istagan gapini gapiradi. Hamma qilayotgan fe'llarini Alloh ko'rib turibdi. Alloh istagan fe'ldan boshqani qila olmaydi. Ya'ni hamma vaziyat Allohning qo'lida. Mana shu bilan Alloh payg'ambarlarga tasalli beryapti. Fa'tiyahu faqula inna rasula rabbik fa'arsil ma'ana bani isroila va la tu'azibhum. قَدْ جِئْنَاكَ بِآيَةٍ مِّن رَّبِّكَ وَالسَّلَامُ عَلَى مَنِ اتَّبَعَ الْهُدَى. Unga boringlar. Ikkalinglar aytinglarki, biz Robbingning elchilarimiz. Va bas sen Bani Isroilni biz bilan qo'yib yubor. Ularni azoblama. Biz senga Robbingdan oyat keltirdik. Hidoyatga erishganlarga salomatlik bo'lsin. Endi e'tibor beraylik. Ikkaling boringlarda biz Robbimizning elchisimiz deylar, demayapti Alloh. Robbingning elchisimiz deylar. Ya'ni Rob so'zini o'zlariga emas, Fir'avnga nisbat berib aytishlarini buyuryapti. Robbimizning elchisimiz emas, Robbingning elchisimiz. Nimaga bunday deyilgan? Chunki agar Robbimiz desalar, "Ha, sen Robbing ekanda, meniki emas, qutulib olardi." Chunki ana robbukumul a'la deb turibdi-da u. Menman hammangni oliy robbing deb. Yo'q, sen robb emassan. Seni ham robbing. Bizni ham robbimiz bo'lgan Alloh. Biz o'shaning elchisimiz degan ma'noni unga tushuntirish uchun rububiyat seniki emas. Sen bir mahluqsan, sening robbing bor. Shuning uchun robbik deb gapirilgan. Sen ham bir qulsan. Robb emassan. Mana shu va tug'yonga ketgan o'zini robb deb o'ylayotgan odamlarni popugini pasaytirish uslubi. Keyin takliflarini aytdilar. Bas sen
فارسل معنا بني اسرائيل بني اسرائيل biz bilan qo'yib yubor. Ana Musa alayhisalom Rasululloh sallallohu alayhi vasallam kabi olamlarga jo'natilgan payg'ambar emas edilar. Bani Isroilgagina jo'natilgan payg'ambar bo'lganlar. Va endi Bani Isroilni da'vat qilish uchun esa ularni boshiga chiqib olgan Firavnni yo'l-yo'lakay da'vat qilganlar. Asosiy da'vat esa Firavnga emas. Agar Firavn Bani Isroilni qo'yib yuborganda Bani Isroil olib chiqib ketardilar, taxtida o'tiraverardi. Ammo u nodon halok bo'lgisi kelgandi. Shunga ham rozi bo'lmadi. O'zi iymon keltirmagan, ilmagandek Bani Isroilni ham qo'yib yubormadi. Chunki u qo'rqqan Bani Isroilni qo'yib yuborsa bu bilan xalqning ichida bo'linish boshlanadi, yana qochib ketuvchilar chiqadi va u xizmatkorsiz qoladi Bani Isroil qochib ketgandan keyin. Ana shuning uchun uni qo'yib yuborishga rozi bo'lmagan. Muhimi bu yerda oyatdan foyda mazlum xalqlarga ba'zilar aytadiki, shu halol haromni o'rgatib yursang bo'lmaydimi? Nima qilasan podshohlarga gapirib deydi. Xalq halol haromga amal qilishi uchun ularni boshiga chiqib olgan zolimlardan ularni avval ozod qilish kerak ekan. Ana shuning uchun Bani Isroilga bo'lgan da'vat birinchi o'rinda ularni tepasiga chiqib olgan Firavnga qaratilyapti, ularni qo'yib yubor. Azoblama ularni. Bunga o'xshash oyatni Shuora surasining 17 oyatida ham batafsil sharhladik. Vala tu'azibhum, ularni azoblama. Ya'ni ularni tekin ishchi qilib olgandi u Firavn. O'lmaydigan qilib ovqat berib, urib, savolab, toki ular ozod bo'lishga harakat ham, xayol ham qilmasligi uchun shunaqa qilib ularni yashatardi. Bu ham haligacha zolimlarning siyosati. Xalqlar fikr qilishga ham vaqti, himmati qolmasligi uchun tinimsiz ularni qiynab, azoblab kelishadi. Qulog'ini qimirlatganini qamoqda, qulog'ini qimirlatmaganini esa mehnatda tinimsiz azoblab keladi, toki hech xayol qilmasin ozod bo'lish, podshohni yo'q qilish haqida. Musa alayhisalomlar Firavndan mana shunday qilmaslikni so'rayaptilar, azoblama ularni. Mana haq da'vat. Xalqqa qarab podshohga itoat qilinglar, shukr qilinglar deyish bilan bo'lmaydi. Podshohga qarab xalqni azoblama deyish bilan bo'ladi. Odamlar qiziq, uning unday deysan, buning bunday deysan, qaysinga ergashdi bilmaymiz deydi. Xuddiki bu qiyindek. Mana qanday bilinar ekan kimga ergashish, kim haq, kim botil da'vatchi. Haq da'vatchilar payg'ambarlardek podshohlarga qarab xalqni tinch qo'y deydi. Ammo bu johillar bo'lsa bugun bunday degan odamlarni nega o'zing yurtingga qarshi gapirasan? Kimlardandir pul olib inqilob qilmoqchisan deb ayblaydi. Bu firavuncha hujjat, firavuncha bahonalar. Hozir keladi bu gaplarda shu. Endi ular o'zlarining payg'ambarliklariga hujjatlari borligini aytdilar. Qodiji naka bi ayatin min robbik. Biz senga Robbingdan oyat bilan keldik. Ya'ni ham shar'iy oyatlar, buyruqlar bilan, ham kavniy oyatlar, mo'jizalar bilan keldik. Vassalamu ala man ittaba'al huda. Hidoyatga ergashganlarga salom bo'lsin. Bu salom uchrashuv salomi emas. Kofir bilan uchrashganda unga salom berish mumkin emas. Bu salom vidolashuv salomi. Ya'ni vassalom deyiladi-ku o'zimizda ham. Tamom vassalom deyiladi. Ana shunga o'xshagan gap bu. Maqsad hidoyatga ergashsang, dunyo va oxiratda salomat qolasan degan. Dunyoda taxting salomat qoladi. Oxiratda jahannamdan salomat qolasan. Mana shuning uchun ham Rasululloh sollallohu alayhi vasallam podshohlarga maktub jo'natganda aynan shu uslubda qo'llardilar. Aslin taslam, islomga kir salomat qolasan deb maktublarining oxirida vassalamu ala man ittaba'al huda deganlar yoki boshda zarari yo'q. Demak, buni oxirida aytish ham mumkin. Boshida aytish ham mumkin. Biz kofirga salom bergan bo'lmaymiz. Hidoyatga ergashsang degan farazga ko'ra aytgan bo'lamiz. Ana shunda salomatlik bo'lsin senga. Endi bundan chiqadiki, agar hidoyatga ergashmasang, salomatlik yo'q degani. Bugun bir toifa bor, islom tinchlik dini, silimdan olingan, islom hech qachon notinchlikka buyurmaydi deydi. Ha, haqiqatan islom tinchlik dini, silimdan olingan, tinchlik degan so'zdan yoki o'sha taslim degan so'zdan olingan. Lekin kimga ekan bu tinchlik? Hidoyatga ergashganlarga. Oyatning aks ma'nosidan chiqadiki,
hidoyatga erishmaganlarga islom dunyo va oxiratda tinchlik bermaydi. Dunyoda ularga tinchlik bermay, hol joniga qo'ymay da'vat qilishib yuradi. Da'vat kor qilmasa jihod qilishib yuradi. Tinchlik yo'q. Oxiratda esa jahannam agar hidoyatga erishmasa. Shuningdan assalom ala kulli nas demayapti. Assalom ala man ittabal huda. Hamma hidoyatga erishganlarga salom. Keyin aytdilar inna qad uhiya ilayna anna al-azaba ala man kazzaba wa tawalla. Hammaga tinchlik emas, azob ham bor ekan. Bizga albatta vahiy qilindiki, albatta azob yolg'onga chiqargan va bosh tortganlarga. Ularga ham tinchlik, bularga ham tinchlik emas. Yolg'onga chiqarib haqni bosh tortganlarga azob bor. Mana bu yuqorida aytganimizdek targ'ibdan keyingi tarhib, ya'ni qo'rqitish. Agar yaxshilikcha yurmasang, jazoing bor deb ogohlantiribdi. Ibn Abbos roziyallohu anhu aytadilar, mana shu oyat muvahhidlarga eng umid beradigan oyat. Chunki Alloh yolg'onga chiqarib bosh tortganlarga azob bor deyapti. Bundan chiqadiki, haqni yolg'onga chiqarmaganlar va undan bosh tortmaganlar qanchalik gunohkor bo'lsa ham azob yo'q ularga. Albatta, umuman azob yo'q degani emas, jahannamdan menga qoladigan bo'lib azob yo'q. Qisman azob bo'lishi mumkin. Lekin muvahhid odam abadiy azoblanmaydi hech qachon. Keyin Alloh aytadi. Firavn aytdi: "Qola famar robbukuma ya Musa?" U aytdiki: "Ey Musa, ikkalangning Robbing kim?" Bir narsa e'tibor beraylik. Yuqorida Alloh Musa va Harun alayhisalomlarga gapirib turgandi. Mashinay qilaslar deb. Qissa birdaniga Firavn gapiga o'tib ketib qoldi. Demak, bu yerda o'rtada uzilishlar bor, ya'ni Musa alayhisalom keyin ketdilar, Firavn ishini taqillatdi, bordi, o'tirdi, chaqirdi. Nimalar bo'lsa bo'ldi, muhim yetib bordi. Lekin Qur'on mana shu narsalarni qisqartib tashlagan. Bu Qur'ondan boshqa kitoblarda deyarli topmaydigan narsangiz. Hatto islomiy kitoblarda ham, xususan masalan, tarix kitoblarida ham mana shu narsaga rioya qilishmaydi. Ya'ni ma'lum narsani gapirib o'tirmaslik kerak. Ko'p odamlarda eshitasiz, gapirishidanmi yoki kitob yozishidanmi? Kim bordi, yo'l yurdi, yo'l yursa ham mol yurdi, eshigini taqillatdi. Yarim soat kutdi, keyin ichkariga kirgizdi, keyin o'tirdi deb mana shunaqa narsalar bilan odamlar vaqtni o'tirishadi. Alloh bizga kitob yozishdami, da'vat qilishdami, mana shu narsani o'rgatyaptiki, ma'lum narsani gapirib o'tirishga hojat yo'q. Bordida muhimi borib kirib gapirdi. U o'rtada nimalar bo'lgan, nima kerak yo'q. Ana shuning uchun Musa va Harunga gapirib turgan joydan Firavn aytdiki, "Robbing kim?" deb asosiy maqsadga o'tib ketilmayapti. Lekin ko'pincha islomiy kitoblarda ham, da'vatlarda ham ko'pchilik mana shu narsaga rioya qilmaydi. Uni o'rganish kerak. Imkon qadar keraksiz gapni kamaytirib gapirish kerak. Qola famar robbukum ya Musa? U aytdiki, "Ikkalangning Robbing kim ey Musa?" Qarang, ikkalangning Robbing degandan ko'rinyaptiki, demak, Harun ham o'sha yerda. Ammo ey Musa deb gapiryapti. Undan chiqadiki, asosiy da'vatchi Musa alayhisalom ekanliklarini bilgan u. Harun shunchaki yordamchi ekanliklarini. Mana bundan chiqadiki, inson tavozu qilsa hech martabasidan tushib qolmaydi ekan. Ya'ni Musa alayhisalom tavozu kamtarlik qilib, akasi Harunni ham o'zlariga yordamchi qilib olgandilar. Bu bilan u kishining martabasi tushib, akasi ko'tarilib, u kishi past bo'lib qolmadi baribir mana. Hatto Firavn ham bilyapti asosiy roldagi odam Musa alayhisalom ekanligini. Hech qachon shuning uchun kamtarlik qilgan odam o'ylamaslik kerakki, "Ha, meni qadrimni bilmay qoladi odamlar" deb. Yo'q, bilurar ekan baribir. Dushmani bo'lsa ham uni asosiy roldagi odamligini bilib turar ekan, kamtarlik qilsa agar. Keyin ikkalangning Robbing kim deyapti. Bu oyatda Robbing kim deyildi? Shuora surasining 23 oyatida aynan shunga o'xshagan oyatni o'tdik. Va ma robbul alamin, nima edi u robbul alamining deb gapirgan. Kim degani shaxsiyat haqida so'rash. Nima edi u deganda nima ishlar qiladi deb fe'lini so'rash. Demak, ikkalasini ham so'ragan Firavn. Kim Robbing va nimalar qilgan Robbing? Shuning uchun bir oyatda unaqa, bir oyatda bunaqa kelyapti. Aslida bu savoli Firavnni kim deb so'raganimi, nima deb so'raganimi tajohulul arif deyiladi. Ya'ni bilib turib o'zini bilmaslikka olish.
Çünkü kim bilmeydi Rabbul Alemin? Rabbul Alemin degan so'z olamin degani o'zi dalolat qilib turibdi-ku uni nimaligiga va kimligiga. Nimalar qilganligiga, ya'ni va kimligiga. O'zingni savolingda javobing bor. Olamin uni tanishtirib turibdi. Qanday uni tanib bo'lmaydi? Kim edi u? Nima edi u deyiladi? Ana shuncha Alloh aytdi, Naml surasida o'tdik. وَجَهَدُوا بِهَا وَاسْتَيْقَانَتْهَا أَنْفُسُهُمْ İçlerinde aynı şanıp durup uzlarını, uzlar için, lakin bu ayetlerde inkar kılardır. Buna kadar kibir, hala hem küpçülükte var. Bir adam hakkında sorasayız mesela, ben uzun tanımayım ben gördüm. Uzunu hiç işitmezlik ki, kurmazlık ki olup, yakışı bilip duradı aslında içinde. Lakin tecahülül arif kıladı. Yani bilip durup uzun bilmezlik ki olan. Kibirden bilirsin. Firavun'un üslubu bu. Adam bilin sen bilse bildim. Tanısı tanıdım bir iş gerek. Şunun için hem başka ayette kildi Musa Aleyhisselam Firavun'a. لَقَدْ عَلِمْتَ مَا أَنْزَلَ هَا اُلَا اِلَّا رَبُّ السَّمَوَاتِ وَالْأَرْضِ وَصَائِرِ Sen bilip durursan ki uzun. Bu narsalar, mucizelerini Rabbu Semavati ve Arz düşürken diye. Yani uzun bilmezlik ki ona mı? Peki şunu yakalamazsan meydaleşmezlik için Musa Aleyhisselam Allah'ını tanıttılar. قال ربنا الذي اعطى كل شيء خلقه ثم هدى موسى aytdiki Rabbimiz shunday zotki barcha narsaga xalqini bergan, so'ngra hidoyat qilgan zot. Mana qarang, yana asosiy roldagi kishi kim? Muso alayhissalom. Holbuki meni tilim duduqlanadi, ko'nglim siqiladi, akam fasohatliroq degandilar. Deyarlik akalari Firavunga gapirgani kim edi Qur'onda? Faqat Musa alayhissalom gapirgani keladi. Demak, kamtarlik qilish bilan inson hech martabasi tushib qolmaydi. Xullas, Musa alayhissalom xalq bilan xoliqni tanishtiryaptilar Firavunga. Ya'ni mahluqlar bilan xoliq yaratganini tanishtiryaptilar. Agar Robbimiz kimligini tanimoqchi bo'lsang, butun koinot unga dalil. Ato kulli shay'in xalqo. Butun xalq narsalarga xilqatini berib, so'ngra ularni hidoyat qilib qo'ygan zot. Nima degani endi bu xilqatini berib hidoyat qilib qo'ygan zot? Buni inshaalloh Allohning ism sifatlari darsida Muti ismida batafsil sharhlaymiz. Qisqacha ishoralar qilib o'tamiz bu yerda hozir. Birinchi ma'nosi barcha narsaga Robbimiz xalqini bergan, so'ngra uni yo'llab qo'ygan, hidoyat qilib degani. İbn Abbas roziyallohu anhu bundan kelgan aytadilar, barcha narsaga Alloh o'z jinsidan xalqi, ya'ni juftini bergan. So'ngra o'sha jufti bilan qanaqa qo'shilishni unga yo'llab qo'ygan. Ya'ni masalan insonga o'z jinsidan juft berdi. Qushga qushdan va o'sha bir turdi ichida ham yana o'zini juft o'z jinsidan. Masalan kaptarga kaptardan, tovuqqa tovuqdan, xo'rozdan. Hayvonlarga ham mushukka mushukdan juft, mushukka kuchukdan juft bermagan. Kuchukka kuchukdan juft bergan, molga moldan va hokazo. Hatto nabotot olamida ham ko'rasiz. Har bir o'simlikka o'zidan unga jins bergan. So'ngra hada degani hidoyat qildi. Hidoyat bu yerda shar'iy hidoyat emas. Kauniy hidoyat, ya'ni yo'llab qo'yish ma'nosida. Islomga hidoyat qildi emas. Yo'llab qo'ydi o'sha jufti bilan qanday qo'shilishga. Ya'ni hech kim tabiatda erkak ayol mahluqotlarni bir-biriga qo'shilishni o'rgatmaydi. Balog'atga yetgandan o'zidan o'zi unda shartli refleks deyiladi-ku, ya'ni tug'ma o'zi shunaqangi fitrat o'zidan o'zi vujudga keladi. Erkagiga ayoli uni sakrab harakatlanish, qanaqa qilib a'zosini a'zosiga kiritishi, mana shunaqa hislar o'z-o'zidan tabiiy paydo bo'ladi. Ana shu so'ngra hidoyat qildi degani. Hech kim uni o'rgatmaydi. Masalan, toshbaqalarni, tuproqtikonlarni qarang. Bittasi ustida tosh, birining ustida tuproqtikon. Qanaqa qilib bular erkagi ayoli bir bilan birga bo'ladi deb o'ylaysiz, lekin yo'lini qiladi o'shalar. Ana shu summa hada degani. Yo'lini o'rgatgan qanaqa qilish kerak degani. Begimot, fillar, bunaqangi og'ir jismlik hayvonlarni qarang. Qanaqa qilib bular bir-birining ustiga sakraydi deb o'ylaysiz? Summa hada, lekin so'ngra Alloh ana shuni yo'lini qo'yadigan qilib o'rgatib qo'ygan ularga. Butun borliqda mahluqotlar jinsi davom etishligi uchun yaratib ularni
o'z jinsidan bo'lgan juftini bergan va keyin qanaqa qilib qo'shilish kerakligini o'rgatib qo'ygan. Maqsadlari Musa alayhisalom. Sen Robbul alamin bo'lib nima qilding? Robbukumul a'laman deding o'zingni. Mana bizni Robbimiz mana shunaqa narsalar qilgan. Sen aytchi, tabiatga nima taqdim qilding? Nimani yaratib qo'yding? Nimani yaratganingdan keyin unga bir yashash hayot tarzini o'rgatib qo'yding? Ko'rsatchi. Hech narsa qilmagan. Na yaratgan, na bir joyini yo'l ko'rsatib qo'ymagan. Qanaqa Robb bo'ladi? Atrofiga 4-5 ta odam yig'ib olsa Robb bo'ladimi deb qolaveradi. İkinci tafsir, ato kulli şeyin halqahu degani, ato kulli şeyin suratahu, xilqatahu. Har bir narsaga Alloh xilqatini, suratini bergan. Ya'ni o'zini yaratilishdagi g'oyasiga mos qilib xilqat bergan. Tabiatdagi vazifasiga yaraydigan qilib qulay unga a'zolar bergan. Xilqat bergan. Bunga o'xshagan oyat Sajda surasining 7-chi oyatida o'tdik. Allazi ahsana kulli shay'in xalaqa. Yaratgan barcha narsasini go'zal qilib yaratgan. Ya'ni masalan, chivinni qarang. Qon ichishi uchun qanaqangi uni a'zolari o'ziga shu qon ichishga mos qilib yaratilgan. Fillarni qarang. Suv ichishga qanaqa qilib burunlar mos qilib yaratilgan. Ichkilarni daraxtlar tog' toshni ustida yurishga qanaqa qilib mos qilib yaratilgan. Qushlarni uchishga, tepadan turib kuzatishga qanaqa qilib qanotlari, suyaklari, ko'zlari mos qilib yaratilgan. Hamma hayvon, sigirlar, mollar, o'tqur hayvonlar, ular o'tni chaynashga tishlari qanday moslangan? Hazm qilishga oshqozonlar, ichaklari qanaqa moslangan? Ular yeyotgan o'tni odam yesa o'lib qoladi dam bo'lib. Lekin ular shunga mos qilib yaratilgan. Yirtqichlar go'sht yeyishga qanaqa tishlari moslangan, oshqozonlar moslab yaratilgan. Hamma narsani Alloh yaratganda uni tabiatdagi vazifasiga kerakli xilqatini bergan. Buni hozirgi zamonda aytgan dizayn deyiladi-ku, ya'ni shakli shamoilini. So'ngra hidoyat qilgan degani, ya'ni qanaqa qilib o'sha a'zolarni ishlatish kerakligini o'rgatib qo'ygan. Masalan, qushlar uchadi, parvoz qiladi. Uni qanotini qimirlatishni ota-onasi o'rgatmaydi unga, o'zidan shunaqangi refleks paydo bo'ladi qanot qimirlatish haqida. Bolalar tug'iladi, mana mollarni, sigirlarni ko'ramiz yoki tabiatdagi boshqa yovvoy hayvonlarni. Birdan oyoqqa turishga harakat qila boshlaydi. Hech kim unga oyoqqa tur deb gapirmaydi. Toshbaqa tuxumlarini qarang. Tuxumdan ochib chiqqandan dengizga qarab yuguradi. Kim o'rgatdi unga buni? Uni joyi dengiz ekanligini, quruqlik emasligini Alloh o'rgatdi, summa hada. Ba'zilarini ko'rasiz, aksini qiladi. Dengiz ichidan tuxumni ochadi-da, chigirtkalar masalan. Quruqlikka qarab sakrab chiqa boshlaydi. Demak, har bir mahluqni Alloh tabiatda yaratib, keyin uni o'zini yo'liga yo'llab qo'ygan. Xilqatini berib, borliqni qiladigan ishini o'rgatib qo'ygan. Ibn Qayyim rahimahulloh aytadilar, chumolini qara. Donni nish otib ketmaslik uchun olib kirib ikkiga bo'lib qo'yadi. Agar don ikkiga bo'lganda ham nishlaydigan bo'lsa, turki bo'lib qo'yadi. Kim o'rgatdi buni unga? Summa hada an inshaalloh uni yaratib shu ishlarini hidoyatlab qo'ydi. G'ozali rahmahulloh aytadilar. Bolani tug'ilganda onani ko'kragini olishini qara. Kim o'rgatgan unga buni? Bu aslida bir o'rganish kerak bo'lgan narsa, o'zidan o'zi bo'lib qolmaydi. Lekin birdaniga shuni harakatini qilib tug'ilgandan nimani bir og'ziga solib so'rishni boshlaydi chaqaloq. Qo'li tushsa qo'lida, ko'kragini tushsa ko'kragini, so'rg'ich tushsa so'rg'ichni. Kim uni o'rgatdi unga? Agar siz uni boshda o'tirib bir yil aytsangiz ham asli tushuntira olmaysiz. So'r buni, labingni yop, tilingni jag'ingga qo'y, keyin ichingga tort. Bir yil o'tirib shug'ullansangiz ham o'rgata olmaysiz. Lekin Alloh hidoyatlab qo'ygan tug'ilgandan o'zidan shunaqa qilib harakatni boshlaydi. Jo'jani qara. Tuxumdan chiqish paytida tuxumni pochog'ini taqillatib yorishdi kim o'rgatgan unga? Tuxumni ichida turgan joyida tashqarida hayot borligini qayerdan bilyapti u? O'shiga chiqishga harakat qilyapti yorib uni. Yana ko'rasiz, ba'zilari uni oziqa qiladi tuxum pochog'ini o'ziga. Uni kim o'rgatdi buni yesang oziqa bo'ladi degan gapni unga? Mana bu hammasi summa hada Alloh hidoyatlab qo'ygan. Keyin tuxumdan chiqqan zahoti don terishni o'rganib oladi.
Yani tumshuq bilan donlarni cho'qlab yeyishlikdi. Nima uchun borib toshni yemaydi? Nima uchun borib shishani yemaydi? Mana kaptarlarda, boshqa qushlarda ko'rasiz. Yurgan paytda bizni ko'zimiz ilg'amaydi, u lekin o'zini donini ko'zi ilg'aydi. Tosh bilan donni farqiga boradi. Yerga tuproqqa donni siptasiz, tuproqni ichidan ajratib, toshni ichidan ajratib, donni terbiydi. Qayerdan bilyapti uni donligini? Yasama donni tashlasangiz ham, shunday tumshug'iga olib ko'rgan zahot tashavorat yutmaydi uni. Buni lekin demak, mana shu Alloh o'ziga kerak narsaga hidoyat qilib qo'ygan. Yoki asalarini qara, uy qirishni qanaq qilib o'rgatdi unga. Haqiqiy muhandis, ya'ni binokor asalari uy qurish jarayonini qarasangiz. Qushlarda uy qurish jarayonini qarang. Ba'zi qushlarda ko'rasiz. Ilonlar va boshqa dushmanlardan asrash uchun uyiga ikkita eshik qiladi. Bir haqiqiy eshik o'zi undan kirib chiqadi, u pastda bo'ladi, ko'rinmaydigan joyda. Bir yolg'onchi eshik bo'ladi. Tepada bo'ladi. U eshik emas aslida, eshikka o'xshaydi. Ilonmi, boshqa yirtqichlarmi? O'shani eshik deb o'ylab kiradi, hech narsa yo'q. Qushni ko'rasiz, keyin pastdan o'zining haqiqiy eshigidan yolg'on yana yopilgan yashirin eshikdan kirib chiqib yuradi. Haqiqiy san'at bu. Qanaqa qilib u aql ishladi bu narsalarga? Mana shu har bir narsaga o'zining xilqatini bergan, so'ngra hidoyat qilgan degan. Agar borliq yaratuvchisiz bo'lganda, mana bu Darwinchilar aytayotgandek, evolyutsiyaning mahsuli bo'lganda borliq. Mayl farazan aytaylik, yaralarda mahluqlar, lekin bunaqangi hidoyatsiz yaralarda. Bu hidoyat yaralishdan qo'shimcha narsa, evolyutsiyadan ya'ni. O'zidan o'zi bo'lmaydi bu. Mana shu dalilki borliqni xoliq yaratgan. Uchinchi tafsir, har bir narsani yaratib, unga xilqatini berib, so'ngra hidoyat qilgan deganda, har bir a'zoni o'zining vazifasiga mos qilib yaratib, keyin ishlashini o'rgatgan degani. Masalan, ko'zni qarang. Ko'rishga mos qilib, dumaloq qilib yaratilgan. Uni nurni qabul qilib, jamlaydigan qilib yaratilgan. Linza kabi yoki balki o'sha linzalarda o'zi shu ko'zdan o'rgandi odamlar. Va quloqni qarang. Tovush tebranishlarini qabul qilish uchun qanaqangi burama shaklda yaratilgan. Tovush tebranishlarini shunday shakllar burama shakl ichidan o'tib, quloqni sizish qismiga yetkazib beriladi. Zararlik yuqori darajadagi tovushlar mana shu burama shaklidan quloqni o'tish asnosida quloq pardasiga zarari kam bo'lib yetib boradi. Shuning uchun bugun odamzod isbot qilyapti. Quloqni ichiga mana bu quloqliklar orqali narsa eshitilganda bu quloq pardasiga zarar berar ekan. Chunki ovoz o'shanda mana shu quloqni shaklidan o'tib kelmaydi ichiga. To'g'ri tovush pardalariga yetib boradi. Bunga zarar berar ekan uzoq vaqt uchun ishlab o'rganda. Demak, Allohning yaratganligida ana shu har bir a'zoga ishlashiga mos qilib xilqat bergan. So'ngra qanaqa ishlashligini unga o'rgatgan. Yoki og'zimizda ovqat olib chaynaymiz buni. Agar ovqat yaxshi chaynamasak, tomoqdan o'tkisi kelmaydi o'sha ovqat. Kim og'izga, tomoqqa o'rgatdi? Yaxshi chaynalmagan narsani o'tkizma degan gapmi? Bu oshqozonga zarari bor-da. Shuning uchun tomoq o'tkizmaslikka harakat qiladi. Demak, Alloh ana shunday xilqatini yaratib, unga o'rgatib qo'ygan, yaxshi chaynamasa o'tkizma degan narsani chaynalmasa hech tomog'imizdan o'tmaydi. Bunga G'azzoli rahmulloh aytadilar, gapirsang gap tugamaydi degan. Ya'ni butun borliqni sharhlab chiqishingiz kerak, tugamaydi bu. Buni biz ba'zi ishoralarni qilyapmiz. 4-chi tafsir, har bir narsani yaratib, keyin uni hidoyat qilgan deganda, hamma narsani Alloh islom fitratida yaratgan. Islom nimaligini o'rgatgan. Butun borliq Allohni tan olgan. Inson ham hatto islom fitratida yaratiladi. Shunga Alloh yo'llab qo'ygan. Sen uni bilmaslikka olma degan. Keyinchalik o'zini inson yolg'ondan, ya'ni o'zidan o'zi inson aldab o'zini kibr bilangina kofir bo'ladi. Aslida hamma narsaga Alloh hidoyat berib qo'ygan. Xullas, ana shunday mahluqlar bilan Xoliqni tanishtirdilar.
Ammo Firavun u oyni ko'rsatsa barmoqqa qaraydigan johil edi u. Bu tushuntirishlar foyda bermadi unga. U nima dedi qarang, shuncha gapdan keyin. Qala robbuna qala fama robb fama balul qurunil ula. U aytdiki, unda avvalgi avlodlarga holi nima ularni? Avvalgi avlodlarning o'tmishdagi ajdodlarning holati nima? Ya'ni agar sen aytgandek Rabbimiz bo'lsa, unga sig'inishimiz kerak bo'lsa, aks holda jahannamiy bo'lsak, shuncha o'tmishdagi avlodlar endi jahannamiymi? Shuncha odam adashganmi endi? Bitta sen haqmi? Mana bu botil ahlining uslublaridan. Hozir ham haligacha bunaqangi e'tirozlarni eshitasiz. Shuncha odam deb e'tirozi raddiyasi shu bo'ladi. Bu javob emas. Savolga dalilga dalil bilan javob berish kerak. Shuncha odam degan gap haqni botil qilib qo'ymaydi. Bu Firavuncha uslub ekan. İkinci tafsir oyatni avvalgi qurunlar, ya'ni avlodlar nima bo'lgan deganda Musa alayhissalom aytdilarki, insonlar o'lgandan keyin qayta tiriladi. Firavun aytmoqchiki, agar qayta tirilsa, shuncha o'lib ketgan avlodlar nimaga qayta tirilmayapti? Buni o'xshash usulda Makka mushriklari ham Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga aytgan. Duhon surasining 30-oyatni tafsirda o'tdik. Fa'tu bi abaina in kuntum sodiqin. Rostgo'y bo'lsanglar, ota-bobolarimizni tiriltirib beringlarchi. Nimaga tirilmayapti ota-bobolarimiz? Bu ham johillik edi. Vaqt soat kelganda tiriladi, sen istagan payting tirilavermaydi. Bu misolini aytamiz. Yil yakunida imtihon bo'ladi desa, ikkichilar unda hozir bo'lsinchi deyishiga o'xshaydi bu. Sen istagan payting bo'lmaydi, o'qituvchilar istagan payt bo'ladi. İnsoniyat imtihoni ham xuddi shunday. U insoniyat istagan paytda emas. Alloh istagan paytda qiyomat bo'ladi. Bularga o'zi tasavvur qilsinchi, bular agar shunaqa qilib qani bo'lsinchi degani bilan qiyomat bo'lib ketaversa, o'tmishdagi senga o'xshaganlar shu gapni gapirganda ham qiyomat bo'lib ketgan bo'lish kerak edi-da, hozir sen yo'q bo'lishing kerak edi. Noto'g'rimikan shunaqa deyish? Agar ularda gapiga ham javob qilinganda, qiyomatni qoyim qo'yilganda, sen yo'q bo'larding. Xuddi shunga o'xshash seni gapinga ham javob qilinmaydi, sendan keyingilar ham kelishi kerakligi uchun. Uchinchi ma'nosi avvalgilar nima bo'lgan deganda, u istaganki, Musa alayhisalom avvalgilar jahannam edisalar, keyin Firavun chiqsa-da hammaga jar solsa, ko'rdinglarmi mana, ota-bobolarni jahannam edyapti bu. Deb Musa alayhisalomdan odamlar nafratlantirishni istagan. Bu uslubda ham hargacha johillarda, shu botil ahlida kuzatasiz. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning ota-bobolarini do'zaxiy deyapti bu. Endi tasavvur qilib ko'r, sening ota-bobangni kim deydi? Bunga qo'ysang hammani kofir deydi. Bunga qo'ysang hamma do'zaxda, bitta o'zi jannatda deb aytmagan gapingizni aytdingiz, chiqarmoqchi bo'ladi. Shu bilan keyin odamlarni sizdan nafratlantirmoqchi bo'ladi. Firavunning maqsadi shu bo'lgan. Hammani Musa alayhisalomga qarshi qayrash uchun Musa alayhisalom tilidan chiqarib olmoqchi bo'lgan shu ota-bobolar jahannamiy degan gap. Keyin hammaga jar soladi shunaqa deb. 4-chi ma'nosi oyatni. O'zicha tarixdan savol bergan, Musa alayhisalomni mot qilmoqchi bo'lib. Hani faloncha o'tgan avlodlar kim bo'lgan aytchi? Bunaqangi uslub ham ko'p kuzatiladi botil ahlida. Masalan, Makka ahlida, ahli kitoblarda kuzatildi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam olib Zulqarnayn kim aytchi deyishardi. Yoki ashabul kaf kim aytchi? O'ylashardiki, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytolmay qoladilarda, ki mot bo'ladilar. Ular kim hammaga jar soladi, mana mot bo'ldi. Payg'ambar shuni bilmaydimi? Oddiy narsani ham bilmaydi-kan. Buni ham haligacha kuzatasiz. Sizga kelib olib, Alisher Navoiy kim bo'lgan? Nechinchi yil tug'ilgan? Bobur kim bo'lgan? Qaysi yilda tug'ilgan? Bilmayman desangiz, shuni ham bilmaysanmi? Uni kim qo'yib senga tarixdan gapirishlikni deb bir narsani bilmaganingizga yopishib olib, keyin mana shunaqa qilib istehzo qilmoqchi, karaka qilmoqchi bo'ladi, johilga chiqarmoqchi bo'ladi, hammaga yomon qilmoqchi, badnom qilmoqchi bo'ladi. Firavunning ham maqsadi shu bo'lgan. Palonchaga nima deysan deb bir narsani keyin bilmayman desalar, istehzo qilib mavzuda boshqa tomonga burib yuborish. Bu Muqaddir rahmuhulloh shunaqa tafsir qilganlar oyatni. Ya'ni tarixdagi bir shaxsiyatlar haqida so'rab, keyin bilmayman desa, ana bilmading, mana bilmading deb mazhara qilmoqchi bo'ldi.
Muhimi nima bo'lganda ham bu mavzuga daxli yo'q narsa. Oyni ko'rsatsa barmoqqa qarashmaydi. Musa alayhissalom Allohni tanishtiryaptilar mahluqotlar bilan, u tarixdan gapiryapti. O'tgan o'tmishdagilar nima bo'ladi? Endi bu mavzudan qochishmi? Gapni aylantirib mavzudan qoch. Shuning uchun Musa alayhissalom bunga ko'p to'xtalmaganlar. Chunki bu uni maqsadiga yurish bo'lib qoladi. Musa alayhissalom mujmal javob berib, yana maqsadga qaytib keladilar, qarang. Qol ilmuha inda robbi fi kitob la yadil robbi va la yansa. Allazi ja'ala lakumul arda mahdan wa salaka lakum fiha subula wa anzala minas samai ma'an fa akhrajna bihi azwajan min nabatin shatta. Musa aytdiki, ularning ilmi Robbimning huzurida. Kitobda bitilgan. Robbim adashmaydi ham, unutmaydi ham. U shunday zotki, yerni sizlarga beshik qilib bergan, sizlarga unda yo'llar qilib bergan, sizlarga samodan suv tushirib, u bilan keyin xilma-xil nabototlardan juft-juftini chiqarib berdik. Bo'l bering. Gapni aylantirib tarixga o'tib ketmoqchi bo'ldi Firavn. Musa alayhissalom uni shunda yopyaptilar-da chiroyli qilib. Yana yuqoridagi mavzuga qaytyaptilar, maxluq bilan xoliq tanishtirishga. Uning ilmi Robbimning huzurida dedilar-da tarixdagi odamlarni. Keyin Robbim shunday zotki yerni yaratib beshik qilib bergan, yana mahluqotlarga tanishtirishga o'tib ketyaptilar. Mana shu uslubni botil ahli bilan tortishayotgan odamlar yaxshi bilib olish kerak. U sizni boshqarmoqchi bo'ladi. Gapingizni bir burchagiga yopishib olib, keyin shu bilan mavzuda olib qochib ketib, nimani bahs qilayotganingizdan o'zi esingizdan chiqib ketib, mana shuni qilmoqchi bo'ladi. Jurnalistlarda hatto shunaqa narsani ko'p kuzatasiz. Ana shu paytda siz u nog'orasiga o'ynab, o'sha bir gapga javob beraman deb boshqa tomonga qarab ketib qolmang. Sekin mavzuni yopish kerak-da, asl maqsadga qaytish kerak. Endi Musa alayhissalom javoblar shunday bo'libdiki, o'tmishdagilarning ilmi Robbimning huzurida. Ya'ni yuqoridagi qaysi tafsirga ko'ra tafsir qilsak ham, masalan, birinchi tafsirga ko'ra, shuncha odam bilmay o'lib ketdimi? Shuncha odam adashganmi dedi-ku? Alloh biladi. Nima qilib adashgan bo'lsa ham, Alloh hisobini qiladi. Biz tarixdagi odamlarni hisobini qilish uchun kelmaganmiz. Hozirni hisobini qilish uchun kelganmiz. Shuni yaxshi tushunib olish kerak. Qancha kim bo'lgan deb tarixdagi odamning hukmini o'qish emas, haqni bilishdan maqsad. O'tganlar o'tdi. Alloh aytgandek, tilki ummatun qad xolat, laha ma kasabat va lakum ma kasabtum va la tus'aluna amma kanu ya'malun. U o'tgan ummatlar o'tdi. Qilgan foydasi o'ziga, qilgan sizlarning foydalaringiz o'zingizlarga. Sizlar so'ralmaysizlar ularni qilgan ishidan. Va shuningdek Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadis etganlar, innahum qad afdav ila ma qaddam. Ular taqdim qilgan ishga ketdi deganlar ulug'lar. Buni tahlil qilishdan foyda yo'q. Shunga o'xshash Nabiy sollallohu alayhi vasallamdan mushriklarning bollarining hukmi haqida so'ralganda ham Alloh alam bimakanu amilin deb javob berganlar. Nima amal qiluvchi ekanliklarini Alloh biladi deganlar. Demak, mana shuna qilib mujmal javob berish kerak tarixdagi shaxslar haqida. Biz ularni qovlashga buyurilmaganmiz. Yoki ikkinchi tafsirga ko'ra, nimaga o'tmishdagilar qayta tirilmayapti unda qiyomat haq bo'lsa, dedi-ku? Robbim biladi. Uning ilmi Robbimning huzurida, qachon tirilishini Alloh biladi. Keyin ularning hammasini ilmi Robbim huzurida kitobda bitilgan dedilar. Ya'ni nomay amollarida, Lavhul Mahfuzda yozilgan hammasi. Bundan bir e'tiroz chiqishi mumkin edi. Firavn o'shanga yopishib olishi mumkin edi. Uki Robbing kitobga yozib qo'ygan bo'lsa, hamma narsasini, tarixini nima, Robbing izdan chiqib ketadimi? Yoki chalkashib ketadimi? Shunchidan kitobga yozib qo'ygan bo'lsa kerak-da, deb endi bunga yopishib olish mumkin edi-ku. Ana shuning uchun avvaldan buni ham avvaldan ehtimolni oldini olib qo'yganlar, la yadil robbi va la yansa deyaptilar. Kitobda deganidan Robbim adashadi degani yoki izdan chiqadi degani emas. Robbim adashmaydi ham, izidan ham chiqmaydi. Unda nimaga yozib qo'yadi kitobda desa, bandalarga hujjat bo'lsin uchun. Ularni shunday surati bilan ko'rsatib beradi qilgan ishlarini ertaga qiyomatda. Robbim bu isdan chiqadi, adashadi degani emas. Endi bundan chiqadiki, biz adashamiz, to'g'rimi? Adashamiz. Va ismimizdan chiqadi. Shuning uchun biz yozib qo'yishimiz ko'p narsalarni batariqalo lozim. Masalan, birovlar bilan oldib berdimiz, demi? Yoki olmoqchi bo'lgan ilmimiz, olayotgan ilmimiz, demi?
Rabbul alemin unutmasayam, kerkeşmasayam kitabı yazıp koyarken biz batariqa Allah yazışımız gerek. Yani bazı cahıllar var. Min yoddan aytaman. Min yazıp çıkıp yapır bilmeyman. Dedi. Karasiz doğrusudan hatası köp bulan. Yadillu. Adaşadı. Ve yudillu. Adaştıradı. O düşünerek yansa. Unutadı. Yani i̇nsan ne gerek uzun kursudur. Min yoddan ayt bilmeman. Kitabı karamaya yaparman deyişi. Bundan sonra yazıp çık. Adaşmaysan ham. Unutmaysan ham. Doğru yaparsan. Yok ki kemrak buladı hatayın. Ulamolar mana shu oyatdan endi talib bilim odam, da'vatchi odam yoddan bilsa ham bir narsani yozish kerakligini mana shu oyatdan foyda olishgan. Ibn Abu Hatim rivoyat qiladilar Abul Malih rahimahullohdan. Odamlar biz kitobga yozib chiqsak ayb deyapti. Ya'ni yoddan bilmasgan, yozib aytib beryapti deb ayblashgan bo'lgan. Holbuki Alloh azza va jalla unutmasa ham, adashmasa ham yozib qo'ygan-ku deganlar. Aybmikan yozib qo'yish? Yoki yozsa unutadi deganimikan? Yozsa adashadi deganimikan? Adashmasa ham, unutmasa ham yozar ekan-ku mana Robbul alamin. Nimaga endi bir odam yozsa kitobda, yozibkin, yozib chiqib gapirib bersa, uni istizo qiladi odamlar. Oyanlar Nabiy sallallohu alayhi vasallam aytganlar. Qoyidul ilma bil kitaba. Ilmni kitobat bilan qaytlab qo'yinglar deganlar. Xatibul Bag'dodiy rivoyat qilgan. Muawiyat ibn Qurra rahimahulloh aytganlar. Men lam yektubul ilma lam yuadda ilmuhu ilman. Kim ilmni yozmasa ilmi ilmas deganlar. Chunki uning yana yuqorida aytilgandek dalolati ko'p bo'ladi, o'zini ham boshqani ham adashtiradi va unutib xatosi ko'p bo'ladi. Keyin oyatning yana bir ma'nosi bor. Ibn Barrojan rahimahulloh buni aytganlar, o'tgan ummatlarning ilmi Robbining huzurida adashmaydi ham, unutmaydi ham degani, ya'ni masalan qarang, bir avlod o'lganda chirib ketadi-ku. Ularning chirindisi nabototga aylanadi. Nabotot hayvon yeydi. Hayvonni inson yeyishi mumkin. Shunda bir insonga shubha kelishi mumkin-da. Bir-birini yib tashadi mahluqlar. Bularni Robbing qanday ajratib qayta tiriltiradi qiyomatda? Qaysidir inson nabototga aylanib ketdi, qaysidir inson hayvonga aylanib ketdi, chirib. Qaysidir inson insonchaga kirib ketdi, chirib. Ana shunga javob qilib aytganlar, hammasini ularda haligi kimyoviy moddalarigacha Robbim yozib qo'ygan, adashib birovni jismini birov jismiga qo'yib yormaydi. Unutib qayga qo'yish kerakligini buni a'zosini demaydi. Hammasi bitilgan turibdi. Nabototni ichidanmi, hayvonotni ichidanmi, insonni ichidanmi, insonlarni chiqarib oladi. Endi yana mana shu mahluqlar bilan xoliq tanishtirishda davom etdilar. Allazi ja'ala lakumul arda mahdan وَسَلَكَ لَكُمْ فِيهَا سُبُلًا وَأَنْزَلَ مِنَ السَّمَاءِ مَاءً فَأَخْرَجْنَا بِهِ أَزْوَاجًا مِنْ نَبَاتٍ شَتَّى Rabbimiz şunday zotki sizlarga yerni mahd beshik qilib bergan. Yerni beshik deb nomlanishini Zuhruf surasining 10-oyatida ham o'tdik. Buni ikki xil ma'nosi bor asosan. Birinchisi beshik deganda qulay degani. Chaqaloqqa beshik qanday qulay bo'lsa, insonga ham beshik yer ya'ni ana shunday qulay beshik qilib yaratib berilgan. Masalan, chaqaloqqa qulayligini qarang. Uni qanday tebratib uxlatadi. Ustini yopib qo'yasiz, qorong'i bo'ladi. Yurgaklab qo'yasiz, qimirlamaydi. Uni nimalarini hojat chiqarishida qanday tagiga kirishi, ya'ni kanalizatsiyasi qulay qilib yasalgan beshikdi. Insonga nisbatan yer ana shunday beshik. Oqsillik bilan aylanadigan qilingan. Kechqurun usti yopib qo'yib qorong'i qilinadi. Uni ustida gravitatsiya yaratilib, uchib ketmaydigan qilib qo'yilgan, chaqaloqni yurgaylangandek. Insonni chiqindilari yer ostiga kirib yo'g'ib ketadigan qilingan. Ana shu e'tibordan yer insonga mahd, ya'ni beshik deyilgan. Chaqaloqqa beshik qanday qulay bo'lsa, insonga shunday qulay qilingan. Ikkinchi ma'nosi beshik deganda vaqtinchalik joy degan ma'nosi bor. Inson beshikda necha yil yotadi? Bir yil yotar, ikki yil yotar. Ammo undan keyin ko'p o'tmasdan tashqariga chiqib inson yo'lini topib ketadi. Ehtiyoji tugaydi beshikdan. Ana shunda ishora borki, yer beshik deyilganda. Yer ham sen mangu yashaydigan joying emas. Chaqaloq beshikka bir ikki yil muhtoj bo'lganidek, sen ham yerga vaqtincha muhtojsan. Inson keyin oyoqqa turib beshikdan behojat bo'lganidek, oxiratga ketasan haqiqiy diyoringga.
Endi shundan tasavvur qilavering. Shu yerdagi hayot talashayotgan odamlar xuddiki beshigida talashayotgan chaqaloqlarga o'xshaydi. Bunga tushuntira olmay halaksiz. Ey, beshikdan keyin hayot bor hali. Tugadi u, 1-2 yilda o'tib ketadi u beshikdan ehtiyoj. Tushunmaydi. Bor yo'q hayot shu beshikda o'ylaydi. Chaqaloqlar shu beshikda talashganlik. Keyin aytdilar, "Vasalaka lakum fiha subulan." Va sizlarga shu yerda yo'llar qilib yo'llab qo'ydi. Bu ya'ni geografik taqsim ne'mati deyiladi. Bunga o'xshagan oyatni Zuhruf surasining 10-oyatida Nuh surasining 20-oyatlarida ham, Anbiyo surasining 31-oyatlarida ham sharhladik. Qaytib to'xtalishga hojat yo'q. Odamlarda unut bo'lgan ne'matlardan deb gapiramiz doim. Yerda yo'llar qilib berilganligi. Quruqlik yo'llari, dengiz yo'llari, geografik taqsimlar deyiladi. Va anzala minas samai ma'an fa akhrajna bihi azwajan min nabatin shatta. Va samodan suv tushirdida, u bilan keyin juft-juft qilib har xil nabotlardan chiqardik. Bu botanik ne'matlar deyiladi. Geologik ne'matlar. Har birini Alloh chiqarib berdi, samodan suv tushirib. Faqat bir narsaga e'tibor beraylik. U keldigi oyatni boshida. U samodan suv tushirgan, u yerda beshik qilgan, u yo'llar chiqarib bergan deb keyin davomida aytayaptiki, keyin biz sizlarga o'sha suv bilan xilma-xil nabototlar chiqarib edik. Biz deyapti. U deb kelgandan keyin biz degan gapga o'tib ketyapti. Ya'ni bundan chiqadiki, Musa alayhisalom Alloh tanishtirayotgandilar, Robbim u, Robbim bu deb. Keyin gap Allohning gapiga aylanib ketyapti biz deb. Nimaga bunoqa qilinadi? Tafsir ilmida buni iltifot deyiladi. O'zbek tilidagi iltifot emas bu, iltifot ko'rsatdi deydi, bunoqa emas. Iltifot degani gap burilib ketishi degani. Bir shaxsdan ikkinchi shaxsga, uchinchi shaxsga. Nimaga bunday qilinadi desa, albatta uning ko'p foydalar bo'ladi. Bu o'rinda hozir masalan foydasi u deb kelingandan keyin tanish bo'ldi-ku bizga. Uni kimligini tanidik. Shuning uchun Alloh keyin o'zini tanishtirishga o'tgan. Biz gapirgan keyin. Misol bir odam haqida gapirib tursangiz, keyin kelib qolsa, "Ey, mana o'zi keldi" deysiz-ku. U deb gap turgan joyida keyin siz deb ketasiz. Ana shunga o'xshaydi bu. Alloh tanishtirganingizdan keyin Alloh bilan yaqinlashasiz. Taniysiz. Keyin sizga Alloh biz deb to'g'ridan-to'g'ri gapirgandek bo'ladi. Ikkinchi foydasi iltifot bu yerda. Bu gaplar faqat Musa Fir'avnga aytgan gap emas. Xuddi shuningdek xoliqni mahluqlar bilan tanishtirishdi, biz ham sizlarga aytamiz degani. Bu ummat Muhammadga aytilyapti. Shuning uchun Musa alayhisalomning gapi Allohning gapiga burilib ketdi. Bu faqat Musa Fir'avnga aytgan emas, sizlarga ham Alloh aytayotgan gap. Biz ham shuni aytayapmiz sizlarga degan ma'no bor. Uchinchi ma'nosi Musa alayhisalom gaplari Allohning gapi edi. Shuning uchun Alloh Musa alayhisalomning gapini o'zining gapi tarzida keltiryapti. Mana shunga o'xshagan foydalar bo'ladi, shuning uchun u deb turgan joyida bizga aylanib ketadi. Ammo nabototlar, ular juft-juftligi, xilma-xitligi, bularni hammasini boshqa oyatlarda ko'p o'tdik. Botanik ne'matlar deyapmiz. Qaytib sharhlashga hojat yo'q. Keyin aytdilar, "Kulu war'au an'amakum inna fi zalika la'ayatin li'ulinnuha." Yinglar va hayvon, chorva hayvonlaringni ham o'tlatinglar. Albatta bunda aql egalariga oyatlar bordir. Bu ham Allohning gapi qarang. Lekin o'sha Musa alayhisalom gapidek qilib keltirilyapti. Demak, Allohning gaplarini gapirganlar Musa alayhisalom. Va hozir ham odamlarga shu gaplarni gapiriladi. Faqat Fir'avnga aytilgan gap emas. Alloh bizni ham, chorva hayvonlarimizni ham ehtiyojlarini ta'minlab qo'ygan. Hayvonlaringni ham mutlatinglar deb. Nafaqat hayvonlarimizni ta'minlagan ekan. Hatto hozirgi zamonda ko'ryapmiz, bugun ixtiro qilayotgan mexanik temir tirseklarimizni ham oziqasini Alloh tayyorlab qo'ygan ekan. Neftlarni, gazlarni qarang. Bir kun odamzod shu mexanik ulovlar yasaydi deb Alloh azaldan shuni tayyor qilib qo'ygan ekan ertagiga. Bugun ishlatyapmiz uni. Hali bilmaymiz qanaqangi ulovlar yasalinadi. O'sha yasalsa bilingki, uni energiyasini avvaldan Alloh tayyorlab qo'ygan bo'lgan. Ana shuni aytayapti,
Albatta bunda ulin nuha uchun oyatlar bor. Ulin nuha degani ulul aql, aql egalari degani. Aqlni nuha deb nomlanadi, nuha qaytarish degani aslida. Aql insonni zalolatlardan qaytaradi. Yomon yo'llardan qaytaradi. Shu e'tibordan aqlni nuha deb nomlanadi. Bundan chiqadiki insonni agar aqli yaxshilikdan yaxshilikka buyurmasa, yomonlikdan qaytarmasa aql emas u. Qanchalik fizik, kimyogar, astronom bo'lsa ham. Haqiqiy aql insonni yomonlikdan qaytarib yaxshilikka buyuradigan aql. Ana shu odamlargina Allohning borlig'idan, mahluqotlardan unga dalolat oladi, ibrat oladi. Ana shularga oyatlar bor debdi. Borlig'i ya'ni. Keyin aytadiki, minha xalaqnakum va fiha nu'idukum va minha nukhrijukum taratan ukhra. Shu yerdan sizlarni yaratdik va shu yerga sizlarni qaytaramiz va shu yerdan sizlarni ikkinchi marta yana chiqaramiz. Bu borliqda energiya aylanish qonuniga ishora. Maktab darsliklarida hammamiz o'qiganmiz. Ana shu energiya aylanish qonunini suratda chizib ko'rsatib beradi. Nabototlarga, elementlar nabototlarga o'tadi. Nabototlardan hayvonotga o'tadi. Hayvonotdan insonga o'tadi. Insondan yana yerga qaytib tushadi, inson chiriydi, yana elementga aylanadi va hokazo. Ana shu elementlar aylanish, energiyaning aylanish qonuniga mana bu oyatda ishora qilinyapti. Shu yerdan sizlarni yaratganmiz, va shu yerga sizlarni yana qaytaramiz va ikkinchi marta qiyomatda yana shu yerdan sizlarni o'stirib chiqaramiz. Xuddiki o'simliklarda qanday elementlar aylansa, kimyoviy moddalar, hayvonlarda ham, insonlarda ham, inson o'zi ham xuddi shunaqa aylanish qonuni bor. Maqsad ya'ni ana shu energiyaning aylanish qonuni insonni insonga qiyomatni o'rgatadi. Inson nabotot singari aylanib-aylanib qiyomatda qaytarib turilib chiqadi. Bu bilan demak Musa alayhisalom Firavnga qiyomatni tushuntiryaptilar. Qayta tirilish qanaqa bo'lishini. O'simliklar singari qayta tiriladi. Ikkinchidan Firavnni pastga tushishga chaqiriq bor bo'ldi. Sen tuproqsan, o'zingni Robbukumul a'la dema. Qanday tuproqdan yaralib turib Robbukumul a'la bo'lasan? Tuproqdan yaralding, tuproqqa qaytasan, shu tuproqdan qaytib chiqasan yana. Endi oyatda sizlarni shundan yaratdik, shunga qaytaramiz deganidan chiqadiki, o'liklarni ko'mishda Allohning sunnati ular ko'milishi kerak. Ularni mana hindlarga o'xshab yoqib yuborish emas, yoki ba'zi jamoatlarga o'xshab uni suvga tashlab yuborish emas, tuproqqa ko'mish kerak. Bugun agar xazonlarni olib chiqib ko'chaga yoqsak, ekologiyani himoya qilish tashkilotlari aytayaptiki, bu atmosferani zaharlaydi ekan. Xazonni yoqish. Nima qilish kerak ekan? Ko'mish kerak, yerga foyda u, chiqindi, chirindi u. O'g'it yerga. Yoqmaslik kerak xazonlarni deyshyapti. Endi qarang, shunday deyotgan odamlar nima uchun endi mana hindularni bu ahmoqligidan qaytarmaydi? Ular insonni yoqyapti. Inson ham shu yerdan chiqqan o'simlik. Uni yoqish ekologiyaga zarar emasmi? Uni yoqish insonlarda, tiriklarda sog'lig'iga zarar emasmi? Agar shu ishni musulmonlar qilgandami, butun dunyoda sog'liqni saqlash, ekologiyani himoya qilish tashkilotlarini jirillashini ko'rardik. Lekin hindular qilganda indashmaydi. Islomda mana haqiqiy fitratga buyurilyapti. Odam o'lgandan keyin olib chiqib yoqilmaydi. Qaydan kelganmiz, o'sha yerga qaytariladi. U gazdan paydo bo'ldimiki, odam uni gaz qilib yuborsak yoqib. Atmosferadan paydo bo'ldimiki, odam uni atmosferaga uchirib yuborsak yoqib. Inson tuproqdan paydo bo'ldimi? Tuproqqa qaytaramiz o'lgandan keyin. Ertaga o'sha yerdan qaytib chiqadi yana qiyomatda. Mana shu fitratni Alloh insonga birinchi avlodidayoq o'rgatgan. Mana Qobil Hobilni o'ldirib qo'ygan paytda fa ba'asallohu g'uroba yabhasu fil ard liyuriyahu kayfa yuwari sawata akhihi. Alloh bir qarg'a jo'natdi unga. Akasini jasadini qanday ko'mishlikni o'rgatdi. Hayvonot olamida ham hattoki shu fitrat bor, hayvonlar ham o'ligini yoqmaydi. Tuproq tortib qo'yadi ustiga qarg'alar ham kelib. Keyingi oyatda Alloh aytadi: "Wa laqad araynahu ayatina kullaha fakazzaba wa aba." Unga biz hamma oyatlarimizni ko'rsatdik, u esa yolg'onga chiqarib yuz o'girdi. Hamma oyatlar degandan maqsad bu yerda Musa alayhisalomga berilgan hamma oyatlar.
Çünkü bütün barlığın mucizesi onge kurstilmegen. Bar yoku 9 ta mucize Musa Aleyhisselam'a berilgen. Aso, kul, qahatçilik, çigirtke, bit balası, kurbaqa, qon balası, tufan balası. Ve dengiz yorilishi. 9 ta mucize berilgen bugan. Ana shu nazar tutunyapti. Hammasini ko'rsatdik deganda. Lekin nimaga shu yerda hamma mo'jizani ko'rsatdik deyilyapti? Bunda shunda ishora borki, agar ular hamma mo'jizani ko'rsa ham, bu 9 tadan boshqa baribir iymon keltirmasdi. Ana shuning uchun hamma mo'jizani ko'rsatdik deyilyapti. Buning o'xshagan oyat A'rof surasida keldi. Wa ayyara kulla ayatin la yu'minu biha. Ular hamma mo'jizani ko'rsa ham baribir iymon keltirmaydi. Endi keyingi oyatlarda 57-ci ayette Musa Aleyhisselam'ın Firavun'un cevabı zikir kılınırken sen bizim yurtumuzdan sihirin bilen çıkarmak istiyorsan, inkılap kılmak istiyorsan diyen taneler. İnşallah kendi deste 57-ci ayette devam ettiremiz. Subhaneke Allahümme bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente. Estağfiruke ve töbü ileyke. Allah'a emanet.